Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, assalomu alaykum Samandarbek. Bugungi videoda Surxondaryo viloyati Buzrog'i tumani Oriyat mahallasi bo'lib o'tyapti. Biron sababsiz musofirda yurgan qizlar hamda kuyovlar nomlarini kelib turibmiz. Bugun ayajon tug'ilgan kunlari ekan. Tabrik uchun jamoamizga yetib keldik. Xudo xohlasa tadbir chiroyli o'tadi degan umiddamiz. Agar sizda ham takliflar bo'lsa, albatta ekranga chiqqan tilga murojaat qilishingiz mumkin. Unda biz videorolik boshladik. Qani ketdik. Mening aziz umidvorim, ko'zimning nuri onam dur, suyanganim dil xumorim, ko'zimning nuri onam dur. Menga oltin zar kerakmas, menga dunyolar kerakmas, baxtimga onam bo'lsa bas, hech kimlardan kam qilmagan, ko'zimning nuri onam dur. Qalbimda tilagim bidor, ona canım rahmat ming bor, yuzlari nurli onam bor, gözümning nuri onamdur. Menga oltin zar kerakmas, menga dunyolar kerakmas, maqtimga onam bo'lsa bas, gözümning nuri onamdur. Gözümning nuri onam dur. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Bizlar musofirda yurgan qizingiz ham kuyovingiz nomidan kelib turibmiz. O'zlari kelolmasa ham bizlar jo'natdi. Sizga Qur'oni Karim kitoblarini o'tib boraylik. Arab ham o'zib tarjima qilingan. Tagida joy namozlari bor, mana oxirmonlari. Mana shuncha insonni olib topshiramiz. Xudo xohlasa hajlarga umralarga boring deb aytaman. Bolam kasalman demang, holi yomonman demang, ado bo'laman. Jonu jahonim mening, gulu rayhonim mening, so'lib boryaman demang, tamom bo'laman. Siz qalbimning nurisiz, ko'zlarimning nurisiz, olam aro mehrda, onalar mashhursiz. Siz bor hayot boshqacha, bunda yashash boshqacha, siz duolar qilsangiz omad kular yuz yoshgacha. Dunyo bir yon, siz bir yon, bunda siz bo'lsangiz giryon, baxtli durman yonimda, onam bo'lsangiz sana, ona canım canonam, mehrlarga boy onam. Siz barsiz ki dünyada, sizde kesi yok onam. Onam keselmen demek, bolam keselmen demek, kalı yaman ben demek, ada bulamam. Canu cehanım minin, gülü rayhanım minin, solu bor yaman demek, tamam bo'laman. Qayerda bilsalar ham jonlaringiz sog' bo'lsin. Sizlarga ham rahmat. Shunchalik eslab kelibsizlar. Rahmat. Rahmat zo'r Xudoga. Tug'ilganingizda sizlar o'zingiz kelmasangiz ham vallohingiz yerdan bizga kerak edi mashallah. Rahmat, rahmat. Umringizdan baraka topasizlar. Bolalaringiz va jo'rashlar bor ekan. Farzandingizning nima gaplaringizni marhamat aytishingiz mumkin. Sizni eshitamiz. Mana o'g'illarim, qizim ham, kuyovim ham musofir joyda yuribdi. Jonlari sog' bo'lsin. Farzandlarini masiga rohatini ko'rsin. Nasib bo'lsa, ular ham shunday katta bo'lib tug'ilgan kunlarini maqul eslab o'tkazib, shunday og'aynilarni ichida yursin. Rahmat, hammalaringizga rahmat. O'sha farzandlarimga ham rahmat. Musofir yurda yurtgan jamiki o'g'lim, qizim, kuyovim, ukam, akam, kuyovlarim, hamma og'aynlar hammasi musofirda. Qayerda musofirda yurgan bo'lsa ham sog' salomat yursin. Xursandmisiz? Bahoyatda xursandman, kutmagandim. Rahmat hammalaringizga. Sizlarga ham rahmat. Shuncha hurmat qilibsizlar, sizlarni Xudo izzat qilsin. Nasib bo'lsa sizlarni nimalaringizda ham qatnashib
maqul yuraylik. Xudolasa hajlarga borganingizda mashinangizni kutib olamiz sizni inshaalloh. Nasib. Tabrik so'zga chiqadigan bo'lsa, ayamiz tabriklamoq bo'lsa, kelsin. Bugungi kunimizni tabriklaymiz. Bunday yoshlarni Rahmat. Sizlarga ham rahmat yaxshi Yüzyoshlarga kirib yuring, hojona bo'lib yuring. Rahmat. Yuzyoshlarga kirib yuring, hojona bo'lib yuring. Rahmat. Sizga kirib. Rahmat. Amma tinglab turib ta'rifla. Amma sizga bitta she'rim bor edi. 7 yoshga to'lib, men maktab yoniga keldim. Sharof maktab. Yo'l. Davrada katta gavhar kim bu o'zi kim bu o'zi
odalar chetga o'tsin. Oilada bunday maqom bitta o'zi, bitta o'zi. Malikalar ham jim tursin. O'rnini hech kim bosa olmas. Uni hech alishi bo'lmas qirolicha u meni onam bo'lar qirolicha u meni onam bo'lar meni faqat u bilar meni borimcha ko'rar qirolicha Safir yurtta yurgan akam, ukam, kuyovim, o'g'lim, qizim Hilaljon, nevaram Imonaxon, hammalaringa sihat salomatlik. Nimaki sizlar ham niyat qilgan bo'lsalaring, niyatlaringiz yetinglar. 70 ga kirgan otam bor, otajon sizga ham sog'lik, omonlik. Boshimizga doim sog' salomat yuring. Kuyovim Akbar, og'aylar hammalaringa sog'lik salomatlik tilayman. Nasib bo'lsa to'y qilaylik. Nevarali bo'linglar sizlar ham. Kiyovli bo'linglar. Nimaki niyat qilgan bo'lsalaring hammalaring menday niyatlaring yetinglar. Shuning uchun hammamiz qo'limizni duoga ochamiz. Sizlarga ham rahmat ukalar. Shuncha izzat qilsangiz, sizlarni ham Xudo izzat qilsin. Sizlar ham shunday to'y tug'ilgan kunlarda tomosha qilib borib xizmatlaringizni qilaylik.